Bugün umumta'lim maktablarda qo'ng'iroq ovozi jarang sochmayapti. Maktab yo'laklarida, sinf xonalari va kutubxonalarda sukunat hukmronlik qilyapti. Bunga sabab esa koronavirus infeksiyasining yangi shtammi bolalar va yoshlar o'rtasida tarqalish xavfining oldini olishdan iboratdir. Shuning uchun yurtimizning barcha ta'lim maskanlari 24-yanvardan boshlab bir oy davomida onlayn formatga o'tkazilgan. Hozirda maktab o'quvchilarining masofaviy shaklda sifatli ta'lim olishlari uchun Milliy teleradio kompaniya telekanallari hamda onlayn maktab Telegram kanali orqali onlayn darslar berib borilmoqda. Bundan tashqari, ta'lim fidoyilari o'z o'quvchilari uchun messenjerlar orqali guruhlar tuzib, fanlar kesimida darslar tashkil qilishyapti. Uyga vazifalarni tekshirib, o'quvchilarni baholashmoqda. Hozirgi kunda onlayn masofaviy darslar ingliz tili fani yuzasidan 1-sinfdan 4-sinfgacha, 5-sinfdan 7-sinfgacha va 9-10-11-sinflarda tashkil etiladi. Boshlang'ich sinf darslarini asosan Telegram orqali kompyuterda video roliklar tayyorlab, o'quvchilarga ovozli xabarlar orqali jo'natamiz. Ular Telegramda video chatlarni yoqib yoki ovozlar xabarli orqali o'zlarini javoblarini yuborishadi va biz bularni tekshirib, ularga tushunchalar berib boramiz. 5-6-7-sinflarda esa grammatik mavzular uchun degan holatlari yuz bergan holatda biz sinf xonalaridan foydalanib, doskada grammatik ma'lumotni tushuntirib, ularni o'sha video chatlar orqali yoqib qo'yib, Zoom orqali yoki darslarni tushuntirib beramiz. Yuqori sinflarda ham xuddi shunday holatlarda ular vazifalarini Telegram orqali har bir guruhga yuborishadi. Biz ularni tekshirib boramiz. Mamlakatimizning barcha maktablarida kundalik platformasi joriy etilganidan xabaringiz bor. Bu tizim o'qituvchilarning jurnal to'ldirish ishlarini yengillashtiradi. Ota-onalar ham istalgan vaqtda farzandlarining baholari bilan tanishib borishadi. 17-chi umumta'lim maktabida ham kundalik platformasidan foydalaniladi. Maktabdagi barcha o'qituvchilar o'z ish faoliyatidan uzilmagan holda onlayn ta'limni, demak, har doimgidek an'anaviyda qanday faoliyat olib borsa, shunday faoliyat olib bormoqdamiz. Buning uchun televideniya orqali onlayn darslar hamda Telegram messenjer orqali onlayn maktab darslari tashkil etilmoqda. Masalan, men 6-sinfda, masalan, ona tili va adabiyot fan o'qituvchisi bo'lganim uchun o'quvchilarim bergan vazifalarni menga yuboradi va men ularni tekshirib ko'rib baholayman. Masalan, Ne'matova Shoira o'quvchimizni oladigan bo'lsak, demak, bugungi yuborgan vazifalarni tekshirib ko'rib, demak, men unga 5 bahoni qo'ydim. Sog'liqni saqlash vazirligining qayd etishicha, so'nggi kunlarda O'zbekistonda koronavirus infeksiyasi bilan kasallanish holatlari kamayotgani kuzatilmoqda. Kasallikning tarqalganlik darajasi 0.18%ni tashkil etgan. Respublika maxsus komissiyasi tomonidan ushbu jihatlar inobatga olinib, xususan 2022 yil 7-fevraldan boshlab umumta'lim maktablari, professional, kasb, hunar ta'lim va oliy ta'lim muassasalari, akademik litseylar hamda nodavlat ta'lim tashkilotlarida o'quv jarayonlari an'anaviy shaklga o'tkaziladi. Bunda barcha ta'lim tashkilotlarida niqob taqish, ijtimoiy masofani saqlash, shaxsiy gigiyena qoidalariga qat'iy rioya etish va antiseptik vositalardan muntazam foydalanish talab etiladi. Va nihoyat, bir oydan ortiq davom etgan tanaffusdan keyin maktablar yana o'quvchilarni o'z bag'riga chorlamoqda. An'anaviy ta'limga qaytish ta'lim sifati va samaradorligini oshirib, jamiyatda ilm-fan taraqqiyotini ta'minlashi, muvaffaqiyat va yutuqlar ko'lamini kengaytirishi shubhasiz.